ishlab chiqilganiga 30 yil bo'lgan internetda bugun milliardlab foydalanuvchilar bor va kuniga 800 million kishini chalg'itadigan TikTokda yurtdoshlarimiz ham talaygina. Va shuning uchun ham bugungi mavzuni ko'tarishga yana qaror qildik. Qolaversa, bizga murojaat qilgan blogerlar bizning kontentni bachkana deyishyapti, ularga aytar haqiqatlarimiz bor deyishdi. Shuning uchun ham bugun biz internetda shovqin ko'targanlar 6 ga start berdik. Assalomu alaykum. Boshqa mavzu qurib qolganmi deydiganlar juda ko'p, ammo har bir postiga yoziladigan izohlar orasida shuni bilyapmizki, tomoshabinlarga bu masala qiziq. Studiyamizning navbatdagi mehmonini ham o'z aytar gaplar bor, minglab layklarni to'play olgan, tomoshabinlar e'tirofiga erishgan Qahramon Namozov bugun studiyamizda. Taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Internetda shovqin ko'targanlar 6 va nihoyat siz bizning studiyamizdasiz. So'nggi paytlar ijtimoiy tarmoqlarda aynan mana shu dasturda, mana shu mavzu ishtirokchisiga aylanish uchun ham turli bachkana ishlarga qo'l urayotganlar bor. Bor, bor. Bunga sizning munosabatingiz qanday? Munosabatim shu sizni ko'rsatuvingizga chiqib tanilish niyati bo'lsa kerak. Lekin ishtirok etib bo'lgandan keyin ekspertlarni haqoratlaydigan videolar joylayotganlar ham bor. Bor, bor. Ekspertlarimiz orasida, qolaversa tomoshabinlar orasida sizni umuman tanimaydiganlar ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Bizda maxsus video bor, marhamat. Bu Valijon Shamsiyev. Hey, negativlarni mana bo'lsa kommentga yozishaveradi. Yo'g'i bundan qarang, negativlarni mana bo'lsa yozishaverma. Topa. Aslına kartı. Prikolna da. İctimai tarmoqlardagi izohlarni o'qiganda ham juda ko'p bachkana degan so'zlar bor. Ularga fikringiz qanaqa? Haqiqatan ham buni bachkanalik deb o'ylamayman. Mana efir, jonli efirimga kirganlar juda ham yaxshi munosabatda. Men agar shu obrazda ko'rsatganimdan keyin jonli efir qilmasam, menga bunchalik podpiskim ko'paymasdi deb o'ylayman, chunki efirga kirganda boshqa odam, kontentlarim orasida boshqacha ko'ringanman. O'shaning uchun har birta efir qilganda kuniga 10 mingtadan podpischi, ya'ni obunachilar olganman. Ko'rganlar bormi? Ijtimoiy tarmoqlarda meni ko'rishga majbur etgan yana bir holat bo'ldiki, demak, ijtimoiy tarmoqlarda mana shu yigit sizni taqlid qilibdi deb juda ko'p videolar menga yuborishdi. O'sha taqlidni ko'rsatib bera olasizmi? Bugun Farg'onada yangi jinoyatchilik sodir etildi. Nimaga desangiz, ular Farg'ona chiroqlarini sindirishgan va uylariga qochib ketishgan. Bugun shular haqida ochiqchasiga gaplashamiz. Xo'sh, ana endi munosabatlaringizni eshitmoqchimiz. To'g'risini aytaman, Instagramdami, mundoq qarasam chiqib kelaverasiz-da. Menga bog'liq emasmi chiqib kelishim? Rosti, menga. Keyin yana bitta narsa, ko'pchilik buni montaj deb o'yladi, boshqa deb o'yladi. Yaxshilab o'ylab ko'rgan odam buni so'zlardan ham bilib olishi mumkin. Buni Amirxon Umarov umuman bu so'zlarni ishlatmagan ko'rsatuv davomida. Bu to'qib chiqarganman o'zim buni. Lekin montaj deb o'ylashganini sababi ham bu sizni yutug'ingiz emasmi? Sizni shunchalar o'xshatganligingiz, menimcha, bu sizni yutug'ingiz. Shuni tushuntirib bermoqchiman. Hozir yaxshilab e'tibor bergan odam bilib oladi. Tushunarli. Meni Valijon Shamshiyevni, yana kimlarni? Ovozni Nur Muhammad Isroyev. Marhamat. Bo'ron ovchilari premyera bugun soat 22:30 da, albatta yoshlarda. Faoliyatingizdan maqsad nima? Maqsadim shu internetda tanilib o'z o'rnimga ega bo'lish. Xo'p, mana tanildingiz, undan keyinchi? Shu ketishda davom etaman. Qancha daromad topasiz? Hozircha 300, 400 undan ko'p ham bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqdan. Reklamalarda ishtirok etasiz. U kelishuv qanaqa bo'ladi? O'zlariga reklama anaqa video qilib berishimmi, o'zi shuni orqali topaman. Sahifamga qo'yish shart emas. Deylik, meni taqlid qilsangiz, men sizni qayd etaman, followerlar o'tadi sizga. O'zi qaysi sohada o'qiysiz? Farg'ona davlat universiteti chet tili fakulteti, xorij tili va adabiyot ingliz tili. Kursdoshlaringizni munosabati qanday? Kursdoshlarim bilan hali ko'rishganim yo'q, ijodim boshlaganimdan. Karantinda boshlandingiz? Yo'q, karantin emas, bir oy bo'ldi. Aha. Boshlaganman. Kelgusidagi rejalar qanday?
kelgusi rejalar, yana yangi kontentlar, yana boshqacharoq ko'p aktyorlar va teleboshlovchilar ovozini o'xshatib, shu yurtdoshlarimizni kayfiyatini ko'tarish. Uydagilaringizning munosabati qanday sizga? Yaxshi, a'lo darajada. Hech bo'lganmi urushib berishgani? Yo'q, yaqinlarim kommentga qarab xulosa chiqargan paytlari bo'ldi. Kommentda bir yaxshiroq odam negativ yozsa, uni o'qib turib xulosa chiqarsangiz bo'ladi. Masalan, ta'sirlangan izoh qaysi? Bachkani. Bundan ta'sirlangansiz? Yo, ta'sirlamagan, ochiqim keyin. Undan keyinchi? Ta'sirlantirgan izoh bo'lmagan hali. Shu katta-katta tushungan, shu san'at tushungan odamlar o'zimni lichkamga yozgan. Undan yaxshi xulosa chiqarganman. Masalan, siz uka o'xshamayapti bu ishing, tashla deb kommentimga yozsangiz, men juda ham siqilib o'ylab ko'rgan bo'lardim. Lekin menga ma'qul kelgan. Ha, sizga ma'qul kelgan. Bundan xursand bo'lganman. Lekin kommentda yozayotganlar ko'pchiligiga kirib qanaqa odam e'tibor berasiz baribir. Kirib glavnisiga bosib kirib ko'rib profilni ko'raman. Ko'p o'sha qarindoshlardan, boshqalardan suv ketganlar hammasi 2008-2010-yil shu maktabdan qaytayotib o'rtoqlari bilan xazlashib yozadi shekilli mana. Chunki bir tuzyuroq odam bir negativ fikr bildirganini ko'rmadim hali. Instagramda foydalanuvchilarning 49.7% erkaklar bo'lsa, 50.3% ayollardan iborat ekan. TikTokdan foydalanuvchilar ayollar esa undan ko'proq. Ozoda u ham demak yaxshigina followerlarni, yaxshigina tomoshabinlarning e'tirofini qozongan deyish mumkin. Taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Yigitlar-ku, mayli, agar bachkana deyishsa, u izohni ko'tarishlari mumkin. Lekin sizda yozilgan izohlarni ham o'qidim. Yomonlari kam emas. Uydagilaringiz, yaqinlaringizning munosabati qanday? Avvalambor assalomu alaykum. Bu narsani boshlashimdan oldin bilganman bunaqa izoh bo'lishini va bunga tayyor bo'lib kim boshlaganman. Hech qachon men ko'chadagi, kommentariyadagi odamning fikri bilan yurmayman. Bachkana desa mana onam etsa qabul qilaman, boshqa insonlar etsa, agar haqiqatdan o'y ishim noto'g'ri bo'lsa, ko'rib chiqib analiz qilaman. Men boshqalar uchun nerv chit qilib, miyamni og'irtmayman. O'zimga to'g'ri bo'lsa. Bugun biz, demak, TikTok house'larning nomlarini aytmaymiz, ammo ikki uyingiz ham, demak, o'sha TikTok house'larda yashagansiz. Hozir ham shunday tushunishimcha, u yerda nimalar bo'ladi video olishdan tashqari? Faqat ijod bo'ladi, boshqa narsa bo'lmaydi. Ozoda? O'zi house'larning maqsadi shu yoshlar birikib biror narsa ixtiro qilish. Hozir 21-asr juda internet faollashgan zamon. Boshqa mamlakatlarda bu house'lar odatiy hol hisoblanadi. Bu faqat bu bizada O'zbekistonda house why ketadi sirasi. U yomon narsa emas mani o'yimcha, chunki o'tda qizlar yashamaydi, bolalar yashamaydi. O'zini vaqti belgilangan, misol, soat 2 da kelasan, 6 da ketasan, o'sha vaqt oralig'ida internet uchun, kontent uchun ishlaysan. U o'zimiz uchun, o'zimizning kelajagimiz uchun desam ham bo'ladi. Hozirgi house'larda yashayotgan TikTokerlardan biror bir ijobiy ixtiro kutish qay darajada to'g'ri? Lil, assalomu alaykum. Hammaga, men ismim Ozodbek Lil Xuramov. Barchangizga qarshi blogerlar tarafidanman. Hozir TikTok house haqida gapiramiz. Kim aytdi bu yerdagilar TikTokerlarga qarshi deb? Urush ochma hozir. Xo'p, mayli. TikTok haqida umuman gap ketganda, bir narsani aytib o'tish kerak. Hozirgi kunda yoshlarimiz ko'proq o'sha telefonga, internetga kirib, barcha o'sha videolarni, roliklarni ko'rib chiqishadi. Menimcha biz yoshlarni o'zimizga jalb qilib olishimizdan oldin biz o'zimizni o'sha qiziqarli videolarimiz orqali ko'rsatib, keyin yoshlarni jalb qilib olgandan keyin qandaydir bir auditoriyani yig'ib olgandan keyin ularga boshqalarini bilmadim, lekin biz va mening do'stlarimni hammasini maqsadi shunaqa, o'zimizdan qanaqadir bir yaxshi bir foydali narsalarni ularga e'tiborish, ko'rsatish, qaysi yaxshi va qaysi yomonligini ko'rsatib borish. Ozodaning videosi qay darajada yaxshi degan savolga hozirgi videodan keyin javob topamiz. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Xohlasangiz jivoy qilib beramiz. Bahorlarda
Rossiyada blogerlar hammasi birlashib o'zligini o'sha qobiliyatini ko'rsatishadi va har birta o'sha davlatini qadimiy obidalari bo'lishi mumkin yoki tarixi bo'lishi mumkin. O'shalarni qaysidir joyda ko'rsatib o'tib ketishadi. Ular o'zini auditoriyasini yig'ib bo'lgandan keyin, auditoriya qachonki qiziqarli narsa qilgandan keyin yig'iladi. Bizga ham xuddi shunaqa desa ham bo'ladi. Rahmat. Asl kasbingiz nima? Asl kasbim 8 yil aktyorskiy fakultetida o'qiganman. Hozirda TikToker, blogger. Sizni ko'rganman, lekin haqiqatan juda ham bir iqtidoringiz bor. Meni kayfiyatim ko'tariladi sizni ko'rsam. Ozoda, hozirgi video-ku tushunarli kayfiyatni ko'tardi, lekin navbatdagi siz tomonidan ijro etilgan ajoyib video muhokamalarga sabab bo'lishi mumkin. E'tiboringizni yana monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Bo'ldi, men roziman. Bugundan boshlab ishlashingiz mumkin, ishga olindingiz. Voy, rahmat, lekin men kutmagandim. Chunki ma'lumotim o'rta, meni ko'p joydan qaytarishgan. To'g'risini ayting, nimaga meni ishga oldingiz? Ochig'ini aytaymi? Meni 3-chi yerimga o'xshab kelsin, shunga oldim. Voy, iringiz 3-ta bo'lganmi? Yo'q, 2-ta. Bu bor narsa, jamiyatda yo'q. Va propaganda bu hozir mundoq. Mana kasbim o'zi pedagogda. Pedagogda misol men ham ish izlab borgan joylarimda shunaqa narsalar bo'lgan. Nu xuddi shunaqa bo'lmasa ham bu yo'q narsa emas menimcha. Bu bor narsa. Boshliq ayol joy almashib qolgan bo'lmasa, bu bor narsa. Kamola, sizni kayfiyatingizni ko'tardimi? Sizni munosabatingiz qanday? Assalomu alaykum hammaga avvalambor. Meni kayfiyatim ko'tarmadi. Bu o'zbek ayollarga birinchidan xos narsa emas. Bo'tta ko'rsatilgan narsa. Bular lekin erkaklikka mumkin bo'lgan narsani qaq ayollar nimaga ko'rsatib bermasa, ko'rsatib berish mumkin ayollar tomonidan ko'rsatganlar, lekin ma'naviyat taraflami to'g'ri sal g'alatiroq. Lekin bundan oldingi bu videoni ko'rib turib kimdir 3-chi yerga tegib ketmaydi, yo'qmi? Yo'q, to'g'ri tegib ketmaydi, lekin bari bir mumkin ekan degan narsa kelib chiqishi mumkin-da, shunga. Har bir insonni uyida tarbiya beradigan ota-onasi bor. Agar uyida ota-onasi chiroyli tarbiya bera olmagan bo'lsa, balkim videodan buzilishi mumkin. Bu uchun, menimcha birinchi uydagi ota-onalarimiz to'g'ri tarbiya berish kerak. Qarang, mana bunaqa narsada hech kim sizni tanqid qilmayapti, tanqid qilish niyatimiz ham yo'q. Chunki mana bu yerda o'tirgan ekspertlarning ichida, masalan, Kamola bilan men tengdoshman, Rustam aka bilan Elmurod bilan ham mana bu tengdoshmiz. Bizani avlod bu boshqa intellektual darajaga, boshqa intellektual bilimlarga ega odamlar deb o'ylayman. Bizani tengdoshlarimizni masalan ikkichisi bularni a'lochisi bilan bemalol bahslashib o'tira oladigan odamlar-da endi olib qaragan, chunki masalan videolardan ham hozir ko'rsak bo'ladi. Bu hech kimga sir emas. Hozir gap bo'lishi mumkin, buni tanqid qilyapti, tanqid qilmayapti. Bu yerda to'g'ri kayfiyat uchun video olingan bo'lishi mumkin, lekin yana bu narsani masalan propagandirovat qilyapti. Bitta gap, men ota-onasi bermagan tarbiyani bera olmayman deydi-da. Kimdir agar yoshlarni buzib olsan, sizda masalan to'g'ri bera olmaydi tarbiya. Bularni qo'lidan kelmaydi bu narsa. Kichkina qizcha bu videoni ko'rib, bu narsa normal holat ekan degan fikr shakllanib voyaga yetishi mumkin. Tushunasizmi? Shuning uchun men endi bularga unaqa video qilmanglar yoki unaqa niyatim yo'q, unaqa deyish. Ota-onalarga murojaatim bor. Qattiq nazorat qilish kerak. Bolalarimiz o'sha YouTube'larda nimalarni ko'ryapti, qanaqa multfilmlar ko'ryapti. Bular balki kayfiyat uchundir, lekin o'zligi bilmagan holda nimanidir propagandirovat chiqib qo'yishyapti kichkinalarga deyapman. Studiyamizning galdagi mehmonlari Ice House ijodkorlari nima uchun bu darajada tomoshabinlarni qiziqtira oldi? Nima uchun ular like to'playapti va nima uchun odamlar like bosishyapti degan savolga hozir ular kelganliklaridan keyin javob olamiz. Taklif qilamiz, marhamat. Ularning ko'rinishlari menimcha ko'pchilikni hayratga sola oldi. Ice House, demak, u yerda yigit-qizlar to'planishadi, bir uyda yashashadi va turli videolar. Yo, hamma yashamaydi. Только мальчики живут, а девочки возвращаются домой. Ага. Ну кто остается, тот остается, кто не хочет, тот. Уля, ундан сларге хандай наф? В первую очередь, конечно же, популярность набрать. Второе, ради удовольствия.
И третье, конечно же, заработать денег. Ну, не то, что прям это прям причина того, чем мы занимаемся. Men sizlarni ochiq u darajada yaxshi tanimayman, lekin videolaringizni ko'rganman. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Umumiy, demak, yig'ilgan videolar bor. Undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Oy, Amaljon bolam, kimni bolasisan? Kimni bolasisan, bolam? Kimni bolasi ekansan, ha? Bolam, biz senga bolam. Buvni bolasiman. Oy assalom, oy jonim mani, buvsini bolasi bu. Iqtidor bilan bachkanalik orasida juda nozik bir parda bor-da. Uni bosib o'tish, menimcha, men hozir bularni aytaman, bularda juda ham bir iqtidor katta, ha, o'qigan ekanlar, bilinadi juda ham, lekin o'sha o'qimaganlar, bu sohada ustoz ko'rmaganlar darrov bilinadi-da. Bular hali aytganlarida nimani targ'ib qilayotganimizni juda ham juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Men hozir bularga gapirmayman, chunki bular hali juda ham yosh. Bular to'g'ri qilishdimi yoki noto'g'ri qilishdim, bularda hali fursat bor-da o'ylashga. Mana sizlar qahramoningiz bormi? Mana men so'ramoqchiman. Sizni biron bir tarixiy qahramoningiz bormi? Bor albatta. Kim masalan? Bauırjan Momushovi. Aha. Jusupbek Aymaotov. Aha. Sizdachi? Menda Amir Temur. Amir Temur? Ha. Sizlardachi? Alisher Navoiy. Biron bir she'rlarini bilasizmi to'r qator? Imya его знаю. Название. А. И он ваш герой. Maqsad nima faoliyatingizdan? Я хочу стать актрисой, например. А тут я не могу стать актрисой. Я не училась нигде на актёрство, но я в ТикТоке, благодаря ТикТоку, я зашла туда и начала снимать разные истории, актёрские вот эти вот роли, и мне пишут: "У тебя получается, продолжай дальше". И мне это нравится, я работаю над собой. Девушка, у меня есть к вам вопрос. Почему вы считаете, что вы тут не можете стать актрисой? Я ходила на 5 или 6 кастингов, и мне надоело уже. Что вам надоело? Я прихожу, мне говорят: "Ну, знаешь, чтобы подняться, тебе нужно сначала заплатить". Кто вам лично так сказал? Можете вот так сейчас отвечать? Я лично не знаю, кто это, но... Но вы же ходили в кастинг. Почему вы сейчас кого-то обвиняете? Ассистентки, же... которые ходят. Как вам сказали, что вам надо заплатить? Ну, типа, они говорят, чтобы стать знаменитой, ну, ты сразу не станешь, тебе нужно сколько-то вложиться в это. Ну, конкретно у меня такие ситуации были, я вам говорю. Вот рядом со мной сидит актриса, допустим, да, сейчас вот ее за талант взяли, допустим, в сериал. А вот и Рода П. снималась в нескольких фильмах, да? Вы платили? Не платили? Хорошо. Девушка, возможно, не надо останавливаться и не надо обвинять кого-то, чтобы один раз, если у вас спросили, вы лично скажите, вот это режиссер, вот это ассистент конкретно. Я не буду говорить, какой режиссер. Это вот все молодежь сейчас для себя придумали, что надо заплатить, чтобы подняться. Девушка, это ваша иллюзия. Я не слышал ни разу, чтобы там кто-то платил за какой-то сериал сниматься. И, возможно, у меня нет таланта пока. Возможно, нет. Я вот поэтому я стараюсь, я сама развиваюсь. Я говорю, я устала ходить на эти кастинги, возможно, я в других странах поднимусь. Таланта мало не бывает, бывает мало желания. Я с 12 до 14 лет 2 года бегала по всем массовкам. По всем просто. Вот везде, где возможно. И потом я поняла, что, возможно, мне не хватает знаний. Я училась на актерском. Я училась на курсах, я закончила колледж, поступила в институт. И только сейчас я пошла, и меня взяли сниматься в сериале.
Я всегда тоже говорила, может, меня не берут из-за того, что у меня не узбекская внешность, я не узбечка. Нет. Есть роль, которая должна вам подойти. Bu haqiqatdan bor narsa, meni o'zimni ham nechta taniqli rejissyor chaqirgan. Mana shu birinchi bob bosh chiqib boshlagan paytimda meni ssenariy degan, meni kastingdan o'tdingiz, 3 kundan keyin chaqiramizdi, keldi, qo'limga dogovor berdi, qarasam 10 million so'm. Mayli, men tushmayman dedim. A tushmayman deganimdan keyin onam bilan gaplashib turdim. Onam, mayli, seni orzuing uchun men qilib beraman. Orzu bo'lib qolmasdim, gaplashib turgan joyimdan rejissyorga aytdim, men tushmayman, buncha pulim yo'q desam, u teskari burilib, o'sha boshqa tarafga olib ketyapti. Bu bor narsa, bu hech kim yo'qqa chiqara olmaydi. Davlat tomonidan casting bo'ldi. Haqiqatan bu narsa bo'ldi. 150 ta ishtirokchilar bordik castingga. O'tda ham korrupsiya ketdi. Hattoki Rejissyorlarımızdan biri bugün stüdyomuzda kino. Bularni ko'pchiligi o'sha kinoda rol o'ynashni, serialda, filmlarda rol ijro etishni xohlashadi va hamma-hammasiga sizlar rejissyorlar aybdor bo'lib qolayotgandik bu fikrlardan keyin. Hozir yakzon savol berganlardagi bu sinimiz ham aynan qaysi rejissyorligi haqida ochiqchasiga gaplasha olamizmi? Ayta olmayman, uni ham o'zining kasbi bor. U bir emas, bir nechta rejissyor. Kim? Yo'q, kimligini aytmayman. Aytolmayman. 10 million so'm mayli. Bu internetda shovqin ko'targanlar, lekin hali biror marta aniqlay olganimiz yo'q. Ochiqchasiga aytadigan joyi keldi. Qaysi rejissyor sizlardan? Hech kim o'ylab chiqqan narsa emas bu. Telefon qilib turib 4000 dollar so'radi. Kim? Kim so'radi? Kecha maylimi, mana. Yo'q, bitta narsa-da. Mana aksariyat uzr gapingizni bo'ldim. Aksariyat rol o'yna olmagan qizlar yoki bolalar mana shunaqa gap chiqaradi. Agarda bitta narsa-da, u rol o'ynab qo'yib yoki boshqa o'zini talanti bilan kuchi yetmagan qizlar yoki bolalar ko'pi rejissor mendan buncha so'radi, yoki mamnaqa dedi, mamnaqa dedi, o'zi yalinib borishi mumkin o'sha qizlar. Lekin o'tolmagan bo'ladimi shunda? Castingdan o'ta olmagan bo'ladi-da, keyin Shu, misol uchun yanacha boshqa rejissyor, misol uchun mana oldimga ham kelgan qizlar boshqa rejissyorlar kastingiga bor, o'ta olmasdan kelib turib, menga o'sha rejissyor yomonlab o'tiradi. Ertaga kim javob beradi? Ertaga mendan ham o'ta olmasa boshqa rejissyorga yomonlamaydi deb. Avvalo odam aybni o'zidan topish kerak. Rejissyorni aybdor qilishdan oldin. To'g'ri, bu narsa o'zidan so'rash kerak. Men bitta rejissyorga yozdim-da, men kastingga bormadim. Agar hozir bitta rejissyor, anu rejissyor, aniq konkret kim ekanligini ayta olsangiz, suhbatimizni davom ettirishim. Kechirasiz, umuman bir yoshlar hamma bloger kuzatadi bu anaqamizni, peredachamizdan bir gap aytmoqchiman. Men ham o'zim ham yoshligimdan o'sha kollej davrimda o'qib yurganimdan aynan o'sha kastingga borib, bu narsa haqiqatdan bo'lgan. Men bo'lmagan demayman, lekin biz ham inkor etmoqchi emasmiz, ozod. Chunki kim aniq ayta olsangiz gapni davom ettirish mumkin. Aytmoqchimanki, bu narsani pul so'radi, yo'q, men qolib ketaman deb qolish kerak emas ekan. Men o'zimdan kelib chiqib aytayapman. Shu paytgacha harakat qilib keldim, Allohga shukr hech qaysiga pul bermasdan chiqdim. Agar siz o'zingizni qobiliyatingizga ishonsangiz va uni ko'rsata bilsangiz, iqtidorli rejissyorni o'zi iqtidorli aktyorni ko'ra biladi va tanla oladi. Mana shu yerda to'xtatishga majburman, chunki galdagi mehmonimiz ham, demak, filmlarda, seriallarda rol ijro etishni maqsad qilgan, aktyorlikka o'qigan, ammo u ham bular safida TikTokda Javohirni studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va nihoyat taklifingizga ko'ra biz sizni taklif qildik. Xo'sh, nima gaplar? Aniq hech kim gapira olmayapti. Siz haqiqatni gapiraman deb keldingiz. Haqiqatni gapiraman. Aktyorlikka o'qigansiz? Aktyorlikka 8 yil o'qiganman. 4 karra O'zbekiston chempioniman. All Style raqsdan ham, aktyorskiy tanlovlardan ham g'olib bo'lganman. Kino, serialda ham o'ynaganman, klipda ham o'ynaganman. Lekin o'zim niyat qilgan, o'zim xohlagan filmlarda o'ynalmaganman, chunki pul so'rashgan. Kim? Kimligini ayta olaman, lekin o'sha inson ko'rib turgan bo'lsa, xafa bo'lmasin. Men orqangizdan yomonlaganim yo'q. Sizni hurmat qilaman. O'sha inson Bokira serialida o'ynab turganimda Bekzod ismi. O'sha inson 800 dollar so'ragan. Undan keyin Bekzod Joniyev. O'sha bo'lsa kerak, soqoli bor edi. Bokira. Xo'p. Serialni rejissor. Keyin yana bittasi Shahina degan qiz bor edi, rejissor ekan. Endi bilmadi bu. Lekin men tan olaman. O'sha paytda 300 dollar pul berganman, qochib ketgan. Buni ham tan olaman. Arafat degani ham bor. Arafat degani ham bor oldi. No, Arafat bo'l. Xullas. Yana ham ko'p bo'lgan, o'zbek kinoni ichida ham bo'lgan, davlat kinosida ham bo'lgan bu narsa. Lekin men Xudoga shukr, hozir Alisher Uzoqov shogirdiman.
5 yaşımda yani. Alisher Zoqovni tan olingan shogirdsiz. Tan olingan. Albatta biz ham. Xo'sh, ustozingiz qay darajada sizga bu soha sirlarini o'rgata oldi? Hozirgi videodan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Zo'r fokus o'rganganman. Fransiyadan o'rganib keldim. Qarang. Polis bering. Tekst qiling, polis. Tekst. Qo'yamiz. Oxir-oxir. Polis oching. Qarang. Ko'ring. Unga diqqat bilan qarashingiz kerak bo'ladi. Diqqat bilan qarang. Faqat diqqat. Ushbu o'tgan 4 yil bo'ldi. Kutarmadingiz? Kutamiz. Biz qahramon bo'lamiz, ha? Albatta bo'lamiz. Ay. Ayni qiziq. Misol uchun 2020-yillik qahramonlar qanaqa bo'larkin-a? Bilmadim. Hozir kirib kelganingizda aytdingiz-ku, men dediz, kliplarda chiqdim, seriallarda ham chiqdim dediz, lekin hali o'zim orzu qilgan rolni o'yna olmadim dedingiz-da. O'zingiz qaysi rolni orzu qilgansiz, sir bo'lmasa? Men orzu qilgan rol emas, orzu qilgan ya'ni kliplarda o'ynayman, chunki chaqirishadi, xo'p, mayli, chiqaman, talantimni ko'rsataman. Chiqqanimda ham masofkaga chiqarishgan. Kichkinagina epizod chiqarishgan. Shu narsani so'rayman. Siz orzu qilgan rolingiz o'tgan kunlardagi Otabekni o'ynashmi yoki kim yoki qaysi tarixda? Yo'q, menda birovni o'ynagan rollari qiziqtirmaydi. Men o'z rolimdan ko'rib yetimxonadagi bolalar motivatsiya olsin. Ya'ni ular ham bilsinki, yetimxonadan biz normal bo'lib chiqar ekanmiz, bizga ham kelajagimiz bor ekan degan narsani xohlayman men. Javohir, 8 yil davomida, demak, masal, monologlar bo'ladi. Hozir bizni aniq ishonch bilan aytishim mumkin, rejissyorlar ko'rishyapti. Sizni hozir TikTokda followerlaringiz ham ko'p. Keling, hozir bizga birorta bir monolog ko'rsatib beraman. Marhamat. Marhamat. Ona haqida nima haqida so'raysizlar? Xohlaganingiz. Eng darlisi, ona haqida aytaman, osongina, yengilgina. Osongina, yengilgina narsalaringizni ko'rdik. Siz bizani hozir kuldirdingiz. Endi sizni yig'lating. Qirralaringizni bir ko'raylik. Hayotda onasi borlar baxtiyor. Triksiz. Onangiz qadrlab yashang. Otamning so'zi haqqi so'rayman zor-zor. Onalarni asrang. Onangiz asrang. Sira onalarga yomon so'z aytmang. Bo'lib ketsangiz ham juda toshbag'ir. Chunki onalarga o'zgalardan ham farzandining so'zi botadi oxir. Ushbu so'z mo'jiza. Ushbu so'z quyosh. Bu so'zga labimni juftlagan damlar hamisha ta'zimda turing. Zamondosh, triklar, marhumlar. Turingiz. Tinglangiz. Ushbu so'z ona. Avvalo assalomu alaykum. Mening ismim Elmurod. Men mana shu yerdagi hamma fikrlarga, ayniqsa mana Yagzon aka bildirgan fikrlarga, o'pam fikriga 100% qo'shilaman. Lekin mana hozir bu bola o'qigan monologga qarsak bo'ldi. Qarsak so'ragan yo'q. Nimaga TikTokda, internetlarda, umuman sahifalariga bunaqa videolarni kam qo'yishini sababini bilasizmi? Bular ham demoqchiman, talabga qarab ijod qilishadi-da. Mana ozgina bachkanali deyapmiz-ku. O'sha narsani talabgori ham sal ko'proqda, lekin bu narsa uzoq davom etmaydi meni fikrimcha, chunki juda uzoq cho'zilmaydi. To'ppa to'g'ri. Hammasi o'zi sekin saralanib, masalan, mana opam bu bolani ko'rmaganman, bularni ko'rganman deyapti. Shunaqangi o'xshab, hali fonogramma to'radi, aytoradi deymiz-ku. Masalan, lekin to'yiga aytgan pulini berib olib kelamiz-da. Bachkana video chiqaradiganlarni ham o'zimiz yomonlaveramiz, lekin ko'ramiz. Mana opam menga chiqib kelaverasiz deyapti-ku qahramonni. Sizni tanqid qilmayapman.
internet algoritmi shunaqa da, siz qaysi videolarni ko'p qidirgan bo'lsangiz, Google'dan qidirsangiz ham, hammasi bitta setda, YouTube'dan ham o'shunaqa videolar chiqib kelaveradi, TikTok'dan ham, Instagram'dan. Ha, o'sha narsa bir-biriga bog'lanib ketganda, siz nimani ko'p qidirsangiz, o'sha narsa chiqaveradi. Internet men uchun xavfli narsa bo'ldi. Katta rahmat, marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat qarsanglar uchun, rahmat. Elmurat akani gapirmoqchi bo'lgan gaplarini ko'rsatuv oxirida bitta yig'ib gapiraman deyodim, mendan o'tib ketib qoldingiz. Aslida bu yigit qizlarni biz hech qanaqasiga ayblashga haqqimiz yo'q, chunki ularni xaridori biz yoki bizning farzandlarimiz. Ana shu xaridorlarni tarbiyalayotgan ham o'zimiz. Aybni birinchi o'zimizdan axtarish kerak deyildi. To'g'ri, aybni o'zimizdan axtarishimiz kerak. Xo'p, qaysi ota-ona, qaysi TikTokga berilib ketgan farzandni ota-onasi bolasi bilan vaqt o'tkazyapti? Bolasi bilan qayoqqadir boryapti, gaplashyapti, u bilan bir kunda, mayli bir soat emas, 15 daqiqa kim gaplashyapti? Ana undan keyin TikTokga kiradi-da. Undan keyin YouTubega kiradi. Aslida bu yigitlarning vazifasini tengi yo'q. Faqat to'g'ri yo'nalishga yo'naltirilsa. Oldingi zamonda podshohlarning oldida masxaravozlar bo'lgan, bilamiz-a? Tarixni o'rganganmiz, juda ko'pchiligimiz. U masxaravozlarning vazifasi shohi kayfiyatini ko'tarish bo'lmagan. Xalqi ichidagi boshqa amaldorlar ayta olmaydigan gapni aytishgan. Shuni bilamizmi? O'rtada vositachi bo'lishgan, juda ham to'g'ri. Bu yigit qizlarning vazifasi asli shunday bo'lishi kerak edi, lekin biz kimga xaridor bo'lyapmiz? To'g'ri aytdingiz, algoritm. Qaysi videoni tagida ko'proq like qo'yilsa, ko'proq kommentariya yozilsa, diqqat bilan e'tibor bering. Like yoki dislike farqi yo'q. Kommentariya foydali yoki zararli farqi yo'q. U video ko'proq tarqalaveradi. Xo'p, xo'p. Bachkana deyildi video. Shu videoni ko'rmay qo'ysak, nima bo'ladi bilamizmi? Juda ham to'g'ri. Bor yo'g'i 1 yil yoki 2 yilga bormasdan bu videolar hech qachon takrorlanmaydi. Lekin biz yana bir marta takrorlayman. Biz kimga xaridormiz? Nimaga xaridormiz? Oddiy savol. Supermarketda, bozorda qaysi tovar ko'payadi? Talab bor tovar ko'payadi. Xaridor bor tovar ko'payadi. Xo'p, qaysi birimiz? Ilmli insonlar, mana shu yerda ko'rib turgan insonlardan men iltimos qilar edim. Ilmi bor insonlar, bilimi bor insonlar, mayli hech kim ko'rmasa ham, TikTok ochib bir narsa gapirib qo'ying. Sizni ham kimdir ko'rsin foydali narsani. Xo'p, hozirgi zamonda, hozirgi kunda rivojlanmayapmiz, yoshlar odobsiz, tarbiyasiz bo'lib ketgan. Xo'p, nima chiqaryapmiz? Nimani olib chiqib bera olyapmiz? Xo'p, shu yigitlardan qaysi biridir matematik bo'lib, matematikani oddiy tilda tushuntirib berishi mumkin-ku? To'g'rimi? Navbatdagi studiyamiz mehmoni Shahruz, uning tayyorlayotgan, demak, kontent qanday degan savolga hozir javob olamiz. Sakrab o'turing. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening ismim Shahruz. Yoshim 19 da, yosh bola deb o'ylamanglar. Xo'p, tushunarli. Studiyam yosh bola deb o'ylaganmiz. Bilini ko'rib turibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Shahruz, siz nafaqat kulguli kontentlar, balki hauslarni, boshqa TikTokerlarni tanqid qilishingizni ham bildik. Ora-orada shunaqa narsalarni qo'yib turaman, chunkilikka hozir hauslar ko'payib ketmoqda, o'sha narsa trend bo'ldi, o'sha narsaga qo'l urishga harakat qildim. Mart bo'lsangiz, mana shu yerda qanday o'sha kamchiliklar borligini ayting. Kamchiliklari Stars House ochildi. Stars House ochilganida kirib ko'rdim videolarida aboy bor-u, juda ham printerni juda ham ko'p deb ko'zga tashlanadi. Shulisi ham yoqmadi menga. Keyin esa City House ochilganida sal o'zim o'rtoqlarim o'sha yerda ishtirokchi, yaqin o'rtoqlarim olib chiqavordim, sal paxtachilik bo'ldi. O'shanga video ishladim. Boshqa house'larchi, Ice House.
Ice House ular bo'li yevropeyski bo'lgani uchun sal yevropeyski hazil qildim ularga nisbatan. O'sha faqat o'sha ham kiymanga nima yoqmadi? Internetda shovqin ko'targanlar mavzusi 5-chisi bo'lgan o'tgan gal Stars House'da kelganda o'zim ko'rdim boshidan. Rekomendatsiyadan chiqib keldi. Sariq sochli bola, Amirchik degan bola internetda shovqin ko'targanlar nimadir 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 pip ketdi-da. Ko'rsatuv internetda shovqin ko'targanlar. U narsaga nima bo'ldi unaqa narsa deganimga ko'rsatuvni ko'rdim, keyin qarasam to'g'ri tanqid bo'lgan. Lekin u bola botta qilmasdan internetga chiqazdirib yubordi qarshiman. O'sha narsaga ham ishonmoqchi bo'ldim. Gap bo'lishi mumkin emas. Men ham xuddi shu fikrdaman. Agarda hurmatli TikToker, blogger, vaynerlar, agarda haqiqatingiz bo'lsa, gapingiz bo'lsa, marhamat qilib studiyada, mana shu yerda mengami, ekspertlargami yuziga aytishingiz mumkin. U chaylachangizga borib o'sha xavsga borib, ortiqcha gap gapirmasligingizni juda ham iltimos qilgan bo'lardim. Shahruz, ijodingizni kuzatmoqchimiz, e'tiboringizni monitorga qarataman. Marhamat. Qishloqlarda anchadan beri aytilmaydigan gaplar. Ey, ana lampochkani almashtir, svet qo'yib qopti. Umr o'tar. Ey, transformatorga yaqin o'ynama, portlab ketish mumkin. Umr o'tar. Assalomu alaykum. Svet va gazdan keluvdi, pulini to'lab yuboring. Umr o'tar. Shukr eshitdingmi? Azamat tok ko'rib o'lib qopti. Umr o'tar. Qari, bitta fikr aytaymi mana shu videongizga. Xafa bo'lmanglar, men hali aqlli qilyaptimmi? Eshitish uchun keldim. Ana yordam bo'lsin deyapman xolos. Sizlar kitob o'qimaganlaringcha bor-ku, sizlar qilgan narsani battaylar tushunmay o'tiraveradi. To'g'risini kamchilik sifatida qabul qilmanglar. Hammalaringiz maqsadlaringiz mana bu bolani ham boshida zo'r gap gapirdi. Auditoriya to'plab olgandan keyin o'sha yaxshi nimani berish kontenti deyapti-da. Sizlar auditoriya to'plagandan keyin ham kitob o'qimasalaringiz mana shunaqa qilib biz mana uni aytmayapman. Odamlar nima bo'ldi o'zi nima pichir-pichir bo'lib ketdi-da. Biz Farg'onada xavs ochdik-da. Odamlar menga telefon qiladi, Instagramdan yozishadi. Shogird oling deb bitta ofis qildim. Rost gap, mana ikkita sherigim ham o'tiribdi. Haus qilmoqchimiz dedim, 7 kishi kerak dedim. Ikkita qizamga qizlar kerak emas bizga. 7 ta bola to'plandi, kel. Shogird tushmasman, biz haus ochdik dedim. Hausning nomi nima qilamiz? Tozi haus nomi bor dedim. Kitob haus qo'yamiz dedim. Sizlar dedim, chiqmaysizlar hech qayerga dedim. Men sizlarga dedim, kitob beraman dedim. 200 ming so'mdan beraman, bitta kitobni o'qib, menga aytib berasizlar dedim. 7 kishiga 7 ta kitob olib keberdim. Men o'zim haqiqatda vaqtim bo'lmayapti-da. Bitta kitob xollar bir kunda tugat. 7 kishining qo'liga 7 ta kitob bergan. Bitta bola shogird bor. Shogird emas, ukam deylik. Shu bola bir haftada bitta kitob tugatadi-da, 200 ni quritdek qilib sanab oladi. Aytib beradi. Narigilari mana opa 1.5 oy bo'ldi, hali kitob tugatgan yo'q-da. Ular menga aytib beradi. Men yana keyin uni xuddi o'sha o'qigandek nima qilaman-da endi? Ki ustod qachon chiqamiz internetga bilan video qilib yo'lda mashinani oldim, minishni oldim. Biz dadam birinchi mashina olganda bitta minitdi, borolni yuvishni o'rgan deganda oldin men demoqchi bo'lganim mana shu ishlar bilan birga kitob ham o'qib ketaveringlar, zarar qilmaydi. Hausga sizlar bor pul to'laysizlarmi? U qanaqa? Men shuni bitta tushuntirib beringlar. Davlat ochib berganmi yoki o'zingizlar qanaqadir pul to'lab o'rgan nima qilasizlarmi? Qanaqa bo'ladi? Yo'q, mana shunaqa rejissyorlarning eshigidan qaytgan. Mana shuncha talantimiz bo'lsa ham, o'shalar to'planib, xavs ochirganmiz. U hech kim pul to'lamaydi. Bizani topadigan mablag'imiz o'sha reklama orqali faqat. Shubhasiz, sizlarning ichingizda juda ham iqtidorli, talantli yoshlar bor ekan, ko'ryapmiz, lekin baribir mana men hattoki shu yoshimda ham ustozlardan albatta maslahat olaman, to'g'ri? Balki mashhur bo'lgilik kelayotgandir. Endi avval o'sha internet bo'lmasdan avval bizni ijodimiz ham, bizni o'sha qilayotgan balki ko'p xato qilgandirmiz, lekin biz uni efirga, keng ommaga chiqara olmaganmiz. Xudoga shukr chiqara olmagan ekanmiz, chunki bizda ham shunaqa xatolar bo'lgan. Biz albatta ustozlarni elagidan o'tib, eng yaxshisi chiqqanda chiqqan bo'lsa balki deyman-da. Shuning uchun hozir
Menimcha albatta ustozlarni maslahatini olib agar mana yomon emas, to'g'ri, video ovozlar mehnat qilyapsizlar, lekin uni maromiga yetkazish uchun albatta ustozlardan o'tkizib, keyin qo'ysanglar yaxshiroq bo'lardi. Balki sizlar o'zingizlarni falsafalaringizni bizga yetkazib bera olmayotgandirsizlar, bizni tushuna olmayotgandirmiz. Biz uni tushunishimiz uchun sizlar ustozlardan albatta balki institutni bitirgandirsizlar, lekin baribir. Yaqinda bir oycha syomka bo'ldi, Liboni o'ylantiramiz degan serialda rol o'ynadim. Sirdaryoda bo'ldi, sovuqda bo'ldi. Keyin bize bitta dacha deydi-yu, o'sha yerda arendavat qilib syomka qildik. Yonimizda bir 2 yoshli, 3 yoshli balachalar bor, oila tur ekan. Qarayapmiz, 5-6 kun bo'ldik, bir hafta bo'ldik, 10 kun bo'ldik. Gaz juda yo'q. Yo'q desam ham bo'ladi, suv yo'q. Sovuq -30 gradusda ham chiqib qo'lini sovuq suvda ana yuvyapti-da. Yuragim teshilib shu narsani olib chiqishga qaror etdim. Siz mavzuingizni tushundim. Lekin bu narsani agar ustoz bilan ishlasangiz, menimcha boshqacha bo'lgan bo'lardi. Boshlangandan bir ko'rsatuv hamma bizani bachkana deydi, bachkana deydi degan gap bo'yotdi-da. Masalan, bu yerda aynan men tushunaman bitta narsani, sizlar ko'proq sizlarni tomosha qilayotgan tomoshabinni kuldirish uchun ishlayapsizlar-da, to'g'rimi? Lekin bu narsa qaysidir bitta baland uravinda bo'lmagani uchun balki kimligidir bachkana bo'lib tuyulib qolyapti. Shuning uchun masalan bu yerda sizlardan oldin chiqqan odamlar bor, masalan Elmurod bor. Qarshilik ko'rsatmadim, qarshilik ko'rsatdim. Keyin yana masalan boshqa komiklar bor, to'g'rimi? Sizlar menimcha tanlashingiz kerak. Agar sizlar komik bo'lsangiz, albatta ustoz tanlab ularni maslahatlari bilan qilganingiz o'zingizga foydali bo'ladi. Nega? Chunki tanqidlar kamroq bo'ladi. Ya'ni bachkana bo'pti degan gaplar menimcha kamroq bo'ladi. Dastur davomini ertaga soat 21:00 da tomosha qilishingiz mumkin. Onamizdan so'kkan payt shuna ijro qilib o'tirgan paytim men yig'lab yuborganman. Iste'dodingiz borligi hech kimni shubhasi yo'q, lekin sinash uchun yaxshi fursat. Mayni qolsammi? Tirs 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 chiqarish kerak. Ozod. Oo. Biz o'zimizda ham ayb bor. Tan olaylik. Men sizlarga bitta yaxshi zo'r narsa o'ylab topdim. Sen